Sabr subatliq omillari. Mushu yerga kelganda har qancha keng qo'rsoq sabrchan odammi hayron bo'lmay qolmaydi va har qancha katta bilimli donishmandlarmi musulmonlarning sabrchan chidamchanligini muncha yuqori pallaga ko'targan zodi qaysi omildir? Ular anglagan odam tini jo'g'ildab, yuraklari zarda bo'lgan bu zulm sitamlarga qandoq sabr qilgandir deb so'rashib qoladi albatta. Odamning ko'nglidan chiqmaydigan shu savollarni nazar tutib, bu sabr subatliq va ajoyib chidamchanlikning sabab omillarini oddiy qilib tunishtirib o'tmoqchimiz. Birinchi, buningdagi asosiy sabab musulmonlarning Allohning bir va barligiga keltirgan iymonining kuchlikligi. Allohga bo'lgan tunishning haqiqatan cho'nqurligida edi. Chunki mukammal iymon kishilar qalbiga singib kirsa, tog'dimi ko'tarib keta oladi. Hargiz yengillik va tantaklik qilmaydi. Bundaq kuchlik iymon va mustahkam iroda dunyoning jafo mushaqqatlari mayli qanchalik ig'ir, chidag'usiz, mushkul, qo'rqinchli bo'lgan taqdirdami, o'zining mustahkam iymoni oldida ularning hammasini mazmut qo'pirilgan to'g'on va beton qal'alarni yiqitish uchun kelgan kelkun ustidagi ko'pik va lavalashdan iborat deb qaraydi. Shuning bilan u o'zining lazzatlangan iymon halovati, islom ishtiyoqi va mustahkam iroda istehkomi oldida ashu qiyinchiliklarning hech qaysiga parvo qilmaydigan bo'ldi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. İnsanlarga foydali narsa zaminda qilib qoladi. Qur'oni Karim Sura Ra'd 17-oyat. Bu asos sabablardan boshqa, ya'ni musulmonlarning sabr, sidamchanligini oshiradigan bir qancha qo'shimcha sabablarni ham yakunlashga bo'ladi. Ikkinchi, uyushtirish kuchiga ega to'g'ri rahbarlik. İslam ümmetlerining balki butkul insoniyatning oliy rahbari Muhammad sallallohu alayhi va sallam yaxshi odat, psixik kamolat, mukammal axloq, isil fazilat, oliyjanob xislatlarni shu darajada o'zlashtirgan ediki, u barliq haqsuyar qalblarni o'ziga magnitdek jalb qilib olgan edi. Kishilar uning uchun jon fido qilishga tayyor edi. Rasulullohga berilgan yuqori kamolat uningdan boshqa hech qanday bir insonga muvaffaq bo'lgan emas. U inovat, obro'y, dabdaba, haybat, xayri-xoliq va isil fazilatlarda tangdoshsiz edi. Iffat, nomuschanlik, pok diyonatlik, vafodorlik va rostchil, samimiyatlik, xayriyat yo'llarining hammasida hammadan oldin qatorda bo'lib, do'stlari, al-og'inlari, sabdoshlarilar emas, hatto uni o'ch ko'radigan dushmanlarimi uning bu fazilatiga qoyil edi. Ular Rasulullohning og'zidan chiqqan har qanday so'zning amalda rost bo'lganligiga jazm qiladi. Bir qatim Quraysh katvoshlardan Qur'oni Karimga ayrim-ayrim holda bir-biridan yoshirin quloq solgan 3 kishi bir yerga jam bo'ldi. Ondan ularning bu siri oshkorlanib qoldi. Shuning bilan ularning biri Abu Jahldan "Sen Muhammaddan anglagan narsalarga qanday qaraysan?" dedi. Abu Jahl "Qanday qaraydim? Biz Abdumanaf jamoati bilan sharaf qo'g'lashdik. Ular mehmondorchilik qilib, och qo'rsoqlarga taom bersa, bizmi taom berdik. Ular uloqsiz piyoda qolganlarni uloqqa mindirsa, bizmi mindirdik. Ular xayri sahobat qilsa, bizmi qildik. Hatto baslashib, oxiri baygaga barobar ketayotgan ikki otning misoli bo'lib qoldik. Ular bizning osmon vahiyisini qabul qilgan payg'ambarimiz bor deb qopdi. Endi biz bu bo'shliqni qandoq to'ldiramiz? Azbiroy Xudo, biz uningga mangu agashmaymiz va ishonmaymiz, dedi. Abu Jahlning davomli deydigini: "Ey Muhammad, biz seni yolg'onchi deganimiz yo'q. Lekin sen ilib kelgan ashu bir nimangni inkor qilamiz" degandek so'z edi. Shunga Alloh taolo buning haqida bundoq oyat nozil qildi. Ular seni yolg'onga chiqarmaydi. Lekin zolimlar Allohning oyatlariga tanidi. Bir kuni Rasululloh Ka'bani tavob qilib o'tdi. Kafirlar har qitim udulg'a kelganda masxara va mazoq qilishib kulishdi. Shunga Rasululloh ularga 3-qitim aylanib kelganda to'xtab turib: "Ey Quraysh xalqi, men sizlarga beshinglar ketadigan bir ishni elib keldim" dedi. Bu so'z ularga qattiq ta'sir qildi. Chunki ularning eng eski deganlarimi Rasulullohga chiroyli gaplarni qilib, uning ko'nglini yasashga tirishdi. Quraysh kafirlari Rasululloh sajdada turayotganda tugining yenini akilib, uning ustiga artib qo'ygan chaqda Rasululloh ularga duoibat qilib edi. Birdilla ularning kulkisi to'xtab, g'am qayg'u asir bo'lishdi va o'zlarining amdi cho'qim bir kun halok bo'ladiganligini jazm qilishdi. Rasululloh Abu Lahabning o'g'li Utaybiga duoibat qilganda, u Rasulullohning bu duosining cho'qim tegadiganligini jazm qilgan edi. Oxiri u Shamga chiqqanda bir yo'lbosning o'zlarining atrofini aylanib yurganligini ko'rib, "Voy tova, u Muhammad Makkada turib meni o'ltiradigan bo'ldi" degan. Ubay ibn Xalaf doim Rasulullohga "Men seni o'ltiraman" deb tahdid solatdi. Rasululloh uningga "Balki seni men o'ltiraman.
inshaalloh deydi. Uhud urushida Rasululloh uningga nayza urib, nayza rost tegmay qilib, uning gajgisini ozroq zidi qilib etgan edi. U Muhammad menga o'z vaqtida seni men cho'qim o'ltirman degan edi. Azbiroy Xudo, u menga qattiq bir tukursimi, meni albatta o'ltirib yetadi, deb yig'lashga boshladi. Bu voqeaning tafsiloti o'z navbatida keladi. Sa'd ibn Muaz Makkaga umra hajga borganda Umayya ibn Xalafga men Rasulullohning ular, ya'ni musulmonlar Umayya ibn Xalafni cho'qim o'ltirdi deganligini angladim. Deganda Umayya qattiq cho'chib qo'rqib ketgan va o'ziga Makkaning sirtiga chiqmasligini ahd qilgan. Badr urushida Abu Jahl uni jangga chiqishga zo'rlaganda, u qochishga qulay bo'lsin uchun Makka tavasidagi eng chopqir bir tugini tanlab setib olib, minib chiqqan. Bu chaqda uning ayoli uningga: "Ey Abu Saffon, Madinalik yilqi og'inang degan gapni unutib qoldingmi?" deganda, Umayya: "Unutib qolganim yo'q. Men faqat ularga o'zimni shundoq bir ko'rsatib qo'yibla qaytib kelaman" degan. Mana bu Rasulullohning dushmanlarining ko'z qarashi va uningga qarta tutgan pozitsiyasi edi. Ammo Rasulullohning ashablari va qarinas do'st birodarlarga nisbatan Rasululloh ularning jeni va teni edi. Ularning qalbi va ko'z qarchug'ining o'rnini egallagan edi. Musulmonlarning barligi, mehri muhabbati, do'stligi va qarindoshligi Rasulullohga baxshanda qilingan edi. Qalblar uningga temir magnitga chaplashgandek ram bo'lib qoladi. Mana mushundaq haqiqiy mehr muhabbat va o'zini fido qilish ruhining amaliy ifodalaridan biri shuki, ular beshi kesilib o'lishga rozi ediki, Rasulullohning tirnoqi yerilib yoki putiga tikan kirib dard tortishga chidamaydi. Bir kuni Abu Bakr Makkada qattiq urib tashlandi va og'ir zaxmlandi. Utba ibn Rabi'a yordar yetayotgan Abu Bakrning qishiga kelib, qelinchamlik to'nkay oyog'i bilan uning yuz ko'ziga urib, tepib, qo'rsaqlarga dasab, hatto uning yuz ko'zlarini to'nig'il bo'lmaydigan darajada to'p-to'z qilib etdi. Abu Bakrning jamoati, Banu Taym jamoati uni bir palasga selib, to'rt tarafidan ko'tarib, aron tasdiqda uyiga olib qo'yishdi. Ular Abu Bakrning hayotidan umidini uzgan edi. U kech bo'lganda o'shiga kelib gap qildi. Uning Rasulullohning ahvoli qandoq bo'lib ketdi degan so'zini tasda uqquli bo'ldi. Uning so'zini anglagan ahli avlodlari hayronlikdan og'izlarini tutishib qoldi va uningga o'zining dardini tortish to'g'risida nasihat qilishdi. Ondan ular o'rnidan turib, Ummul Xayr, ya'ni Abu Bakrning onasiga uningga ozroq yemaklik va ichimlik berishga to'plab qo'yib chiqib ketishdi. Ummul Xayr Abu Bakrning qishida yolg'iz qolib edi, u Abu Bakrni tamoqqa haydadi. Abu Bakr Rasulullohning ahvoli qandoq bo'ldi deb tamoqqa hech qarmaydi. Ummul Xayri: "Azbiroy Xudo, mening u do'stingizning ahvolidan xabarim yo'q" dedi. Abu Bakr: "Amsa Ummu Jamil bint Xattobning uyiga berib o'qib kelgan" dedi. Ummul Xayri Abu Bakrni yotqizib qo'yib, Ummu Jamilning qishiga keldi va "Abu Bakr sizdan Muhammad ibn Abdullohning ahvolini so'raydi" dedi. U: "Men Abu Bakr Muhammad ibn Abdulloh deganlarni tonimayman. Xolisingiz meni ashu Abu Bakr deganning qishiga boshlab bering" dedi. Ummul Xayri ma'qul bo'lib uni boshlab keldi. Ular uyga kirganda Abu Bakr go'yo o'likdek behush yotadi. Ummu Jamil uning ahvolini ko'ribla to'lib etdi va "Alloh bilan qasamki, sana mushunda qattiq tekkan badbaxtlar cho'qim fosiq va vijdonsiz kofirlardir. Alloh sana ulardan intiqomini aman elib berdi" dedi. Abu Bakr ko'zini g'uva ichib nihoyat tasdiqda Rasulullohning ahvoli qandoq deb so'radi. Ummu Jamil "Onang anglab qolsa maylimi" degandek Ummul Xayrga ishorat qildi. Abu Bakr "Kerak yo'q, davring" degan edi. Ummu Jamil "Rasulullohdan xotirjam bo'ling, u sog' salomat" dedi. Abu Bakr "U hozir nada?" deb so'radi. Ummu Jamil Ibn Arqam qo'rosida deb javob berdi. Bu chaqda Abu Bakr "Men Rasululloh bilan yuz ko'rishmagicha og'zimga tomoq yoki suv olmaslikni Xudo uchun nazr qildim" debdi. Shuning bilan ular bir oz ta'xir qilib turdi. Ta bir chaqda el oyoqi jimiqib ko'chalar tinchivdi. Ikkalan Abu Bakrning ikki qo'ltig'idan yo'lab, ming tasdiqda Rasululloh bar qo'rug'i ilib kelishdi. Biz yana bu ulug' sahoba kiramlarning haqiqiy sadoqatmanlik ruhi va o'zini unutgan holda Rasululloh uchun jon fido qilish ruhining nodir namoyandalarini bo'libmi Uhud urushida Rasulullohning hayot xavfi ichida qolgan paytda ularning o'zini o'limga tutib berish badaliga Rasulullohni qo'g'dganligini, Xubayb va uningdan boshqa sahobalarning ish izlarini o'z navbatida naql keltiramiz. 3. Yuksak mas'uliyatchanlik tuyg'usi.
Sahabe kiramlar insoniyatning zimmasiga yuklangan bu mas'uliyatning naqadar ig'ir ham ulug'vor mas'uliyat ekanligini, dal mushu mas'uliyatning ularning ko'rash nishoni ekanligini va bu mas'uliyatdan bosh tortish va o'zini qochirishga qat'iy bo'lmaydiganligini, mas'uliyatdan qochgandagi oqibat hozirgi zulm sistemlarga selishtirganda ziyni intayin ko'p, oqibati to'limi xatarlik bo'ladiganligini, hatto u mas'uliyatdan qochishning yomon oqibatidan musulmonlarga, balki butkul insoniyatga yetadigan ziyonning bu mas'uliyatni ustiga ilib ado qilish yo'lida tortgan jafo mushaqqatlarga hargiz selishtirg'ili bo'lmaydiganligini to'liq tunib yetgan edi. 4. Qiyomat kuniga bo'lgan komil iymon. Bu shu mas'uliyatchilik tuyg'usini kuchaytiradigan omillarning biri albatta. Sahaba radhiyallohu anhumlar o'zlarining olamlarning parvardigorining oldiga cho'qim jazman boradiganligiga, u yerda ulug' ushshaq, cho'ng kichik nom amallarning jimisidan hisob berib, yo mangulik rohat farog'at yoki abadil abad azob uqubatga qoladiganligiga mukammal ishonch bilan yazim qiladi. Shunga ular hayotini xavf va rijo ichida o'tkazadi. Allohning rahmatidan umidvor bo'ladi va azobidan qo'rqadi. Ular Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytgandek edi. Yaxshi ishlarni qiladigan, ammo Parvardigorining dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turadigan kishilar. Qur'oni Karim Sura Mu'minun 60-oyat. Shuningdek, ular bu dunyoning azob-uqubat va rohat farog'atlarining oxiratning jafo mushaqqatlari oldida pashining qontig'i teng kelmaydiganligini haqiqiy ravishda to'nib yetgan edi. Dal mushu tonish va kuchli jazmiyat ularga dunyoning jafo mushaqqatli yuklarini va ig'ir azob-uqubatlarini yenik his qildirgan edi. Hatto ular bundoq ishlarga parvo qilib ketmaydigan va ko'ngil bilib ketmaydigan bo'lib qolgan edi. 5. Qur'oni Karim shu qora zulmatlik, baloy ofatlik yillarda nozil bo'lgan oyat va suralar islom dini aqida prinsiplarini po'latdek pokit va qoyil qilarlik dalil hujjatlar bilan ta'min etib, musulmonlarni dunyodagi eng ulug' va eng ilg'or bir jamiyat qurishning ijtimoiy asoslariga yetaklaydi. Shundaqla ularning jasoratini qo'zg'ab, sabrlik, jasur bo'lishga ilhomlantiradi va buning uchun amaliy misollarni keltirib, uningdan hikmat va nishonlarni bayon qiladi. Sizlar texi ilgirkilar uchirgan kulfatlarga uchirmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlardan ilgari o'tgan mu'minlar ig'inchiliklarga, kulfatlarga uchragan va cho'chitib etilgan. Hatto payg'ambar va mu'minlar Allohning bizga qilgan yordami qachon keladi degan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindir. Alif lam mim. İnsanlar iman etdik deb qo'yish bilanla sinalmay tark etilimiz deb o'ylandi. Ulardan burun o'tganlarni biz haqiqatan sinadik. Allah imanida rostchilarni cho'qim biladi. Imanida yolg'onchilarni mo cho'qim biladi. Sura Baqara 214-oyat va Sura Mu'min 1, 2 va 3-oyatlar. Shuning bilan bir vaqtda yana bu oyatlar kofirlar va haqiqatga qoyil bo'lmay jidallashuvchilarning arzimas asos dalillariga keskin radiya berib, ularga yo'chiq qo'ymaydi va ularga birdam Allohning ne'matlari va do'st dushmanlarga yurgizadigan tarixiy qonuniyatlar bilan dalil keltirib, kelgusidagi ichinishlik yomon oqibatidan nazar aylatsa, yana birdam ashu azg'ullar mengayotgan zalolat yo'lidan qaytib to'g'ri yo'l tepib olsin uchun ularga seliq muloyim so'zlab tushuntirish, yetaklash va to'g'ri yo'l ko'rsatish majburiyatini ado qiladi. Qur'oni Karim yana musulmonlarni boshqa bir dunyoga boshlab berib, ularga koinot mo'jizalari, Parvardigori Allohning go'zal jamoli, ilahiy kamolat, rahimdillik va mehribonlik bishoratlari va rozimanlik tajalliyotlarini ko'rsatib, ularda hech qanday chora-tadbir to'salg'i bo'lmaydigan darajada kuchlik bir huzur alovat va ishtiyoq ruhini qo'zg'agan edi. Bu oyatlar davomida yana musulmonlarga qartilgan xitobnomalar bor edi. Xitobnomada Alloh ularga o'zining rahmati, roziligi va tugamas noz-ne'matga to'shqan jannati bilan bishorat beradi. Ularga zalim mustabid kofirlarning pat fursatda qattiq sotlanib, barliq huquqidan mahrum qilinganligi, ondan ta'tir so'rab opirilib, dozaqqa dum tashlanib, dozaq o'tining ta'mini tetinglar deyilganligi haqida ogohlantirish signalini nihoyat aniq ro'shan yangritdi. 6. G'alba bishoratlari.
yuqorqi omillardan boshqa yana musulmonlar qiyin qistoq uchrab, chetga qiqilgan kunning daslibidan boshlab, balki uningdan xilil ilgirdan boshlab islom diniga e'tiqod qilish deganlik o'ziga behuda xapliq tepib olish yoki nohaq baloyi qazoga o'zini nishon qilish deganlik bo'lmasdan, balki islom davlati u yo'lga qo'yilgan tunji kundan e'tiboran jaholiyatning qaloq qiyofatini o'zgartishni va uning zo'migarlik tuzumini yo'qotishni maqsad qilganligini ochiqroq qilib aytganda, islom davlatining asosiy nishoni yer shari miqyosida bu dinning nupuzini tiklab va siyosiy qurilmasini barpo qilib, dunyo siyosiy sahnasida o'z rolini yaxshi joriy qildirib, har qaysi millatlarni, balki butkul insoniyat jamiyatini Allohning roziligiga yetaklash va ularni o'z jinsiga cho'qinishdan yaratquchi bir Allohga ibodat qilishga yuzlantirishdan iborat ekanligini nihoyat aniq tushunadi. Qur'oni Karim bu bishoratlarni birdam ochiq bayon qilsa, yana birdam kinoya orqali ishorat berib nozil bo'ladi. Musulmonlarni har jihatdan siqib, bu keng jahonni torchilik his qildirgan, hatto ularning hayotini xavf ichida qoldirgan shu bo'ron chapqinlik kunlarda nozil bo'lgan oyatlar ilgirki payg'ambarlar bilan ularni yolg'onga chiqarib, kofir bo'lgan qavmlar o'ttirisidagi mojarolarni bayon qiladi-da, amaliyotda bu oyatlarda bayon qilingan ahvollar Makka musulmonlari bilan mushriklar o'ttirisida yuz bergan ishlarga o'xshab ketadi. Ondan bu oyatlar shu ahvollarning oxirgi natijasi bo'lgan kofir zolimlarning halok qilinishi va bu zaman va diyorlarga Allohning solih bandalarining varislik qilish jarayonini tafsiliy zikr qiladi. Qisqasi bu qissalarda Makka kofirlarining pat arada cho'qim mag'lub bo'lib, cho'ng ziyonga duchor bo'ladiganligi va islom davlati umumlashib, musulmonlar cheksiz g'alabaga erishadiganligi to'g'risida ochiq ishoratlar bor edi. Mushu mezgillarda mu'min musulmonlarning hamon cho'qim g'alaba qiladiganligini ochiq jakarlaydigan oyatlar nozil bo'lgan edi. Bizning payg'ambar bandalarimiz haqidagi so'zlarimiz oldin ola aytilgan. Ular cho'qim nusrat topquchilardir. Bizning qo'shinimiz cho'qim g'alaba qilguchilardir. Ular ya'ni Makka kuffarlaridan vaqtliq yuz o'rib turgan. Ularga azob nozil bo'lgan chaqda ko'rgin. Ular azobimizning baldur nozil bo'lishini talab qilamdi. Azob ularning ho'ylisiga tushgan chaqda ogohlantiruvchilarning atigini nima degan yomon deyilgan edi, deb oyat nozil bo'lgan edi. Ular Rasulullohga qarshi jamoalardan uyushgan mag'lub qilinadigan qo'shindir degandek oyatlar nozil bo'lgan edi va Abaystonga hijrat qilganlar haqida tuvandikidek oyatlar nozil bo'lgan. Zulmga uchragandan keyin Alloh yo'lida hijrat qilganlarni dunyoda cho'qim yaxshi joyga o'rinlashtiramiz. Ular biladigan bo'lsa, ularga oxiratning savobi texim cho'ngdir. Ular Rasulullohdan Yusuf alayhisalomning sezgilashlardan so'raydi. Alloh Yusuf alayhisalomning qissasi davomida bunu oyatni nozil qildi. Yusufning va qarindoshlarining qissasida so'rg'uvchilar uchun Allohning qudratini ko'rsatib beradigan haqiqatan nurg'un alomatlar bor. Qur'oni Karim Sura Yusuf 7-oyat. Ya'ni Makkiliklarmi Yusufning qarindoshlari mag'lubiyatga yo'liqqanidek, cho'ng mag'lubiyatga yo'liqib, oxirida mat bo'lishidir. Va ular Yusufning fazliga qo'l qo'yib taslim bo'lganidek, ularmi sening fazlingga qo'l qo'yishidir degan bo'ladi. Alloh yana ilgirki payg'ambarlarni tilga ilib, kofirlar payg'ambarlarga sizlarni zamindan cho'qim maydab chiqaramiz yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak dedi. Ularga Parvardigori mundoq vahiy qildi. Zolimlarni cho'qim halok qilamiz. Ularni halok qilgandan keyin zaminda cho'qim sizlarni turg'izamiz. Bu ya'ni g'alba mening oldimda turishdan, ya'ni so'roqqa tortilishdan va azobimdan qo'rqqanlar uchundir. Qur'oni Karim Sura Ibrohim 13 va 14-oyatlar. Va Iran bilan Rum, ya'ni Sharqiy Vizantiya o'rtasida urush portilganda Makka kofirlari o'zlarining mushrik bo'lish sifati bilan maslakdoshi bo'lgan ironliklarning g'alaba qilishini umid qildi. Mu'minlar Rumliklarning Allohga, payg'ambarga, vahiyga, Allohning kitoblariga va qiyomat kuniga ishonadigan aloyliklarni nazarda tutib, Rumliklarning g'alaba qilishini umid qildi. Afsuski, urushda ironliklar g'alaba qilib ketdi. Natijada mushriklar shotlandi, mu'minlar yerga qaradi. Chunki ikki taraf urush natijasidan pal ilishib turadi. Bu chaqda Alloh taolo mushu bir qancha yil ichida Rumliklarning cho'qim g'alaba qiladiganligi to'g'risida bishorat nozil qildi. Yana bu bishorat bilan cheklanib qolmay, mu'minlarning cho'qim g'alaba qiladiganligi haqida qo'shimcha ishorat berdi. Shu Allohning nusrati nozil bo'lgan kunda mu'minlar Allohning bergan yordami bilan xushal bo'ldi. Qur'oni Karim Sura Rum 4-oyat. Rasulullohmu o'zi bevosita bundoq bishoratlarni arlab berib turadi.
u haj mavsumida bo'lmasin yoki ukaz majinna va yoki zilmajaz bozorlarda da'vatga turmasin, xaloyiqlarga faqat jannatning gapini qilmasdan, balki ularga ochiq qilib, ey xaloyiq, bir Allohdan boshqa iloh, ma'bud, barhaq yo'q danglar. Nijot topsizlar va buning bilan arablarga xo'jayin bo'lsizlar. Ajamlar sizlarga al bo'ladi. O'lsanglar jannat podshohi kabi yashaysizlar, deydi. Biz yuqorida Utba ibn Rabi'a Rasulullohni dunyoviy zibu-zinnat, mol-matolarga qiziqtirib, uning tomirini tutganda Rasululloh uningga keskin radiyat berganligini va Utbaning Rasulullohning bu ishi cho'qim g'alba qiladi ekan degan qarashni muqimlashtirib olganligini so'zlab o'tdik. Shuningdek, Rasululloh Abu Talibning qishig'i kelgan Hilqi Quraysh elchilariga o'zining ulardan birlik kalima so'zni talab qilganligini, ular buningga birlikka kelsa, butun arablarga shoh bo'ladiganligini va ajamlarmu al bo'ladiganligini ochiq aytganligini dedik. Xabbab ibn Arad radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men bir kuni Rasulullohni izlab keldim. U Ka'baning soyasida bir chaponni yeniga qo'yib, uningga yo'linib soydab o'ltiribdi. Biz shu kunlarda mushriklarning qattiq xo'rlashiga yo'liqqan edik. Shuning bilan men uningga: "Ey Rasululloh, Allohga duo qilsangchi", dedim. U yana yotgan yerida dasturib o'ltirdi va halanki uning chiroyi g'azabdan qizarib ketgan edi. Ondan u mundaq dedi: "Sizlardan ilgirki mu'minlarning ichida badani temir targ'oqlar bilan tarilib, go'sht paylari ustixon so'naklardan ajratilganlar bo'lgan. Ularni bu ishlar o'z dinidan qaytara olmagan. Allah bu ish, ya'ni islom dinini cho'qim kamolatga yetkazib, shundoq yuqori martabaga ega qildiki, hatto bir yo'lovchi San'odin Hazramautgacha Allohdan boshqa hech kishidan qo'rqmay safar qila oladigan darajada aminlik bo'ladi. Lekin sizlar aldirab qilyapsizlar. Bu bishoratlar maxfiy, yoshirin bo'lmasdan balki oshkora hammaga ma'lumlik edi. Musulmon kofir hammasi biladi. Hatto Asvad ibn Mutallib va uning ham majlislardan Rasulullohning ashablarini ko'rsa, ularni ko'z ishorat qilib masxar qilib, "Ana, yer yuzidan podshohlari keldi. Ular pat arada Iron va Rum podshohlarining ustidan g'alaba qilmoqchi", deydi. Ondan isqirtib, chavoq chelib, hurmat qaravullaridek qarshi olgan qiyofatga kiratdi. Sahabe kiramlar oxirgi hisobda jannatdan iborat Rizvon bog'chisiga boshlab boradigan ulug'vor umid va ishonch bilan kelgusi kelajakdagi shonliq parlaq istiqbolga bo'lgan bishoratlar oldida usti boshlariga har tarafdan yig'iyotgan qatma-qat zulm-sitamlar, talay balay ofat va musibatlarni uzoqqa qolmay yo'qoladigan yozning chiqin optipi deb qaraydi. Uning ustiga payg'ambar alayhissalom sahobalarining ruhini iymoniy ozuqlar bilan ozuqlantirib, ilm ma'rifat o'gitish va Qur'ondan ta'lim berish orqali ularning vujudini tozalab turadi va ularga cho'nqur astoydil tarbiya berib, ularning nafsini ruhiy ustun, qalbi sog'lom, axloqi go'zal, moddiy qafasdan ozod, shahvoniylikqa qarshi osmon zamin parvardigoriga moyil ulug'vor shaxslardan bo'lib yetishib chiqishiga yetaklaydi. Shuning bilan bir vaqtda Rasululloh yana musulmon qarindoshlarining qalb cho'g'ini yondirib, ularni jaholatning qorong'u zulmatidan iymon nurining ochiq yo'riqligiga boshlab chiqardi. Rasululloh ularni aziyat kulfatlarga sabr qilish, o'ch elishga qodir turug'liq, afu qilish, o'z nafsiga cho'q tortishdan saqlanish, odamlarda bo'ladigan ochko'zlik tabiatiga xotima berish qatorliq taraflarda ching tutadi. Shunga ular dinda mustahkam, shahvatparastlikdan qo'l uzgan, haqqoniyat yo'lida fidokor, jannat beyishga mushtoq, ilm ma'rifatga tashna, din o'rganishga qizg'in, o'z-o'zidan hisob kitob qilib turadigan, bo'lmug'ur o'y xiyol va yomon tabiatini tizginlay hissiyot ustidan g'olib kela oladigan, har xil egiz-past davolg'ush va to'lqinlarda o'zini kontrol qila oladigan, sabrlik, eg'ir besiq, tamkin odamlardan bo'lib yetishib chiqqan edi. Da'vat yo'li to'silganda kafirlarga qilich bilan urush ochgan Rasululloh ushbu yo'l